Bugun sizlarga qorin atrofidagi yog'ni aniqlash haqida batafsil amaliy va ilmiy formulalarga asoslangan tushuntirishlar beraman. Birinchi navbatda qorin yog'larini turlarini bilib olamiz. Subkutan teri osti yog'i bo'li, bu yumshoq qatlam hisoblanadi. Estetik jihatdan muammo, metabolik jihatdan esa kamroq xavf beradi. Ikkinchisi visceral, ya'ni ichki organlar atrofidagi yog'lar bo'ladi. Bu yog'lar yurak qon tomir kasalliklari, qandli diabet kasalliklarini xavfini oshiradi. Shu boisdan aynan qorin atrofidagi yig'ilgan yog'lar sog'liq uchun eng xavflisi hisoblanadi. Bu sharoitida eng ishonchli va oddiy o'lchovlarni qadamma-qadam tushuntiraman. Bel atrofingizni o'lchaysiz. Qora ko'ylagingiz, yupqa kiyimlaringiz ustidan emas, to'g'ridan-to'g'ri terini ustidan o'lchaysiz. Nafasingizni normal holatda ushlab turgan paytda eng tor qismini yoki kindik tepasidan o'lchab olasiz. Odatda bu o'lchovimiz belni va qorin atrofini darajasini aniqlab beradi. O'lchagichimiz oddiygina o'lchov lentasi bilan qattiq tortmagan holatda, bo'sh ham qoldirmagan holatda kindik atrofidan aylana bo'ylab o'lchab olamiz va uni yozib qo'yamiz. Son sohasini o'lchashimizda to'g'ri o'lchay olishimiz kerak, ya'ni buksadan sal tushgan past joyni ikkala oyoqni juplagan holatda aylanani birdaniga o'lchab olamiz. Ayollarda ko'pincha 90 santimetrdan yuqori chiqadi. WHR. Bu formula orqali bel va songa nisbatan qorinli yog' darajasini aniqlaymiz. Misol uchun, belingiz 90 cm chiqdi, soningiz 100 cm. Ikkalasini bo'lganimizda 0,9 daraja chiqadi. 0,9 daraja bu ichki yog' xavfi bor degani. Ayollarda 0,85 dan yuqori bo'lsa xavfli, erkaklarda 90 dan yuqori chiqsa xavfli bo'ladi. WHDR. Bunda bel bo'yga nisbatan aniqlanadi. Misol uchun, belingiz 85 bo'lsa, bo'yingiz 1,65 bo'ladigan bo'lsa, bo'lsak 1,51 chiqyapti. Ya'ni bu 1,51 daraja ichki yog' xavfi bor degani. Bel va sondan nisbati yog'lar qaysi sohada ko'pligini darajasini aniqlab beradi. Bel va bo'y nisbati esa sizdagi ortiqcha yog'lar xavfli yoki xavfsizligini aniqlab beradi. Yanada ko'proq foydali ma'lumotlarni bilish uchun kanalimizga obuna bo'ling.